Ассаламу алейкум, урматтуу Тез Кеч каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн 2021 жыл, апта күнгө суббота. Биз Баткен шаарындагы Молотора турабыз. Кезекте эле азыр толуктарды сиздерге көрсөтөбүз. Каналдан алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Каналга катталып коюңуздар. Мынакей, баткендиктер, ушуга чалып жазсаңыздар, фарыңыздарды полировка кылып берет. Бул үндүк 4000 сом экен, кара чоң экен. 4000 сом дейт. Булар 2000 сомдон үчөө. 350 сомдон бар. 350 сомдон экен. Сен эмне алып чыктың? Кооз алып чыктым. Канча карадың? 500. 500 сомбу? Канча карайсың муну? Сурай бересиз, э? Жакшы. Кийинкиден. Чоң. Чоң 500 сом. 500 сом. Тукум тубабы азыр же тубайбы? Туат. Тубат, э? Мына кичинесичи, мына кичине тукумда. Полный туат булардын. Кичине эмес, бул катта. Катта эле. Бир жол, бир жылда үч жол ачат да. Жакшы экен. Пулу канча? Не дейсиз? Баасы канча, баасы пулу? Бул 400 сомдон. Корозуң канча, короз? 400 ам 400. 400 сом дейт. Канча мына пулдар, мына токтарың? Породасы эмне ана? 350 сом экен. Канча экен мына токтор? Карасы, карасы. Канчадан баасы? 600. 600 сомдон. 600 сомдон экен. Соода эм болот, э? Содан мен кыз отур. Газы булар? Газыбы? Бияка чыгарам, тартасызбы? Чыгарасызбы? Канча ошо алып? Канчада? Канчага lazım? Тубайт. Неге? Алмаштырып алдым. А, тобок алмаштырдыңбы? Алар сатылат. Канча баасы? 1000 сом. 1000 сом, а үчөө, а? Үчөө 1000 сом экен. Чырайлуу. Биттаси 800 сом, а? Самуат. Сурай бересиз. Великан да, burada.